siz bu yil talaba bo'lmoqchimisiz? O'zbekistonning nufuzli universitetlarida talaba bo'lish imkoniyatiga ega bo'lmoqchimisiz? Karantinda chet elga ketishdan qo'rqyapsizmi? Unda Targetdan ajoyib yangilik. Siz qisqa muddat ichida koreys tilini mukammal o'rganib, topik imtihondan yaxshi darajalarga ega bo'lishingiz mumkin. Demak, bizning programmamiz, ya'ni 48 soat ichida siz topik imtihondan 2 darajaga ega bo'lasiz. Va O'zbekistonning nufuzli universitetlari bo'lgan Kuchon va Yeju universitetlariga onlayn kirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Kuchon va Yeju universitetiga kirganingizdan keyin mukammal soha egasi bo'lishingiz mumkin. Buning uchun sizdan talab qilinadigan narsa faqat va faqat til o'rganish, bilim olish bo'ladi. Demak, bizning qisqa muddatli programmamiz asosida siz koreys tilini tez va mukammal o'rganishingiz mumkin. 48 soat ichida 2 gap, yana plus 36 soat ichida esa 4 gapga ega bo'lasiz. Yaxshilab o'qisak, g'ayrat bilan o'qisak, hammasiga erishishimiz mumkin. Ha, aytgancha, bizda yana bir muammoning yechimi bor. Til o'rganishda eng qiyin bo'lgan narsa, ya'ni so'z yodlashning oson va tez usuli, ya'ni mnemonika texnologiyasi orqali biz sizga tez so'z yodlash usullarini ham o'rgatamiz. Demak, hurmatli o'quvchilar, sizga agar bu taklifimiz ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bizga xabar berishingizni so'rab qolamiz.